Ey yo, hammaga salom, sizlar bilan bugun biz Extreme Gaming va Boy aka. Salomlashib tasha, Extreme Gaming. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan bugun Extreme Gaming kanali. Bizga obuna bo'lishni unutmang, like ham bosishni ham unutmang. Boyga yordamlashib yuboring. Menikida effektivность yuriyor. Ishim tez sindiradi. Lapatganda. To'g'ri sindiring. Et, quri ketaverasan-u. Ustidan blok qo'ymasdan. Men shunaqa buzib tashlayveraman. Keyin Akalar, bizga like bosishni unutmang. Chunki biz yangi yilgacha 100 ta bo'lishimiz kerak. Bu qanaqa Bo'pti. jinnilik? Ye, toming ye. Seni. Mana meni uyimga qaranglar. Mana bu yerda enchanted xona, bu yerda 30 ga 15 ga 15 bo'ladigan, 30 ga 30 bo'ladigan. Xullas, daraxt ferma. Mana bu yerda bo'lsa meni davlatim xalqi yashayapti. Bu xalqni men qo'yib yubormayapsiz sizlaring. Bu xalq zombilardan o'lib ketadi. Hali to'liq qonli 100% himoya yo'q. Aka, nimaga chiqdingiz? O'lib ketasiz. Akalar, buni zombi o'ldirgan yaxshimi, men uni? Конечно, men o'ldirganim yaxshi. O'lmadi-ku. Xullas, biz o'zimizni mana shuncha joyimiz bo'lgani uchun davlat qilib e'lon qilamiz. Qizillar davlati qilib. Qizillar davlati? Nimaga itdan chiqqandan qo'ydingiz? Shundan gapirmisiz? Sen oldin o'zingga davlat tuzib, keyin gapirgin a. Bunga qancha mehnatim ketgan. Keyin devorlar ham qizil, anu nimalar ham qizil, shuning uchun qizillar. Bayrog'imni aptiga ham qarab bo'lmaydigan bo'libdi. Pachoq. Qo'yadi endi. Akalar, biz uyimni qurib bo'lib, sandiqlarga narsalar joylab bo'lib, keyin men suruvlarga o'tamiz, to'g'rimi, boy aka? Men ehtiyot choralarimni qilib olay. Yo'q, bayroqda endi battarroq aptiga qarab bo'lmayapti. Kela ikki qavat qilamiz bu bayroqni. Balkim shundan Nimaga itdan chiqqan bayroq qilyapsiz o'zi? Shundan gapiring. Sendan chiroyli bor. Yuzingni qara, aptingda bitta branyang yo'q. Oldin Keyin kiyib olaman-da. Birinchi uyimni polini qurib olayin. Uyim oldida creeper yuribdi. Kayf qilib deginda. T ham qiyshiq bo'lib ketdi lekin. Bir qatorni buzsak. Ovozingni o'chir, bir qatorni buzaman debdi. Kim shishani buzyapti? Hech kim. B yasashim kerak edi, men D yasab, T yasab qo'yibman-da. Nima, qaysi harfda yasashingiz kerak edi o'zi? B ni yasashim kerak edi, lekin T yasab qo'ydim. Menga endi baribir. Zotda endi meni bayrog'im bor. Faqat bag'iga ham qilish kerak shu narsa. Lady Krisa. Krisalida boshlamang boy aka. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Bo'ldi. Men endi mustaqil davlat Davlatdirman dengda. Ha, davlatdirman. Nima deysan? Askarlaringiz o'zi bitta urushda bilmaydi. Hali meni askarlarim yo'q. Hali men askarlar qo'shini barpo qilaman. Bitta urib seni uchirib yuboradigan. Kreativda lekin tushib o'tmaydi lekin. Surval o'tadi. Ya. Shunday qulvatcha yasayman. Hech bizni xalqimizni urmaydi, faqat seni xalqingni uradi. Qo'yil! Ta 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 ta, mana firma bitirguncha umrim ketadi. Ta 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 ta. Qo'yil! Ber endi. Da bo'ldi. Xullas, tomoq birak, e'tibor bermaysizlar. Yo'q, bu blokni sindiramiz ekan, bo'lmagan blok ekan bu. Extreme Gaming, xohlasang narsalaringni zacharlaki, tinch xona bor. Mana. Oh my God. Polingni qaysi blokdan qilyapsan? Chiroqdan qilyapti. O'zi bu polini chiroqdan qilib bo'pti. Men bo'lsa hali mana bu xonani bitirganim yo'q. Devorini. Bir tomonini tugatdim. Hali men tomon bitirganim yo'q ekan. Oh my God. Buncha kichkina. Men hali tomon bitirganim yo'q ekanda. Qaranglar, xo'sh o'tgan. Mana mol, qo'y, balo battar ferma bo'ladi. Mana bu yerda bug'doy ferma bo'ladi. Katta. Endi boy aka meni yaxshi tushunadi Minecraft, chunki u meni akam. Telefonim aqlli ketishdi 1295-alomati. Hozir Extreme Gaming chiqib ketadi, qarab turing. Hech Chiq. ketmadi. Ana yana chiqib ketdim. Qanday qildim, boy aka? Chiqib ketmadi. Narsalarimiz sehrlab olay siznikidan, boy aka. Hoppe, bo'ldi, o'zimnikini qilib olay. Meniki hali sehrlanmagan. Uni sehrlab olibsiz-ku. Lapatganimni xolos. Bu qanaqa jinni narsa? Eng kuchli sehr bilan sehrladim. Effektivностьdir. Tezkorlashdir. Keyin Tezkorlash 5 tushmadi. Ha, endi shunga ham yig'lavering, boy aka. Akalar, kontur haqida nimaga video chiqarmayapmiz? Konturlarni modi desalar, biz zachiberga saqlab qo'yamiz, to'g'rimi? Unda eshak sifat saqlab qo'ygan. Meniki oddiy kontur, bilmagan shuni bilan tortaveraman. Bir uyni qaranglar, gilasdan. Meni hamma joyim ko'rinib turishi uchun polni gilasdan urab chiqishim shartmidi? Extreme Gaming. To'g'ri aytasiz. Men buni gilasdan urab chiqdim. 30ga 30 joyda. Mana shuncha joyda. Meni ahvolim kamayib ketdi ochlikdan. Ha, ferma qurish kerak. Qaradi, o'simliklarga yomg'ir kerak, a? Ha. Demak, hozir shisha bilan tomini yopsam, o'simliklar o'smaydimi? Bilmayman, o'smasa kerak-da. Shuning uchun yopmayman. Qani o'simlik zor qilish ishlarini ochiq deb e'lon qilganman. Ketdik. Men gul yetishtiryapman. Ekstrem yemay. Men gulxo'r odamman. Gulni nima qilasiz? Pishirib yeysizmi? Ha, gullar axir chiroyli. Rang olsa bo'ladi. Kim men bu rangda senga sotaman. Qorong'i tushdi, uxlab bor. Hali qorong'i tushgan yo'q, men hali beri uxlamayman. Men hali narsalarni sehrlab qo'yishim kerak. Bitta bilan hech qanaqa sehr tushmaydi. Ha? Bitta enchantingni ma'no bilan hech qanaqa yaxshi chiqmaydi. Men unaqa inshoot qurishim kerak. Men ham shunaqa qilaman deb turibman-da. Qara, qanaqa chiroyli inshoot. Mana quyda almashtirib yuboramiz. Buni o'ldirga. Keyin qarada, men aytdi 1, 2, 3, to'rtta joy qoldi. Baqa ham to'rtta joy qolgan bo'lishi kerak. 1, 2, 3, 4, 5, yo'q, 6 ta qoldi. Gajim, zato ishlayapti. Ishlayapti ham. To'rtga to'rt bo'lishi kerak. Hozir bu hamma joyini qovun yoki bodring qilaman. O'zim qurib beraymi? Ha, keyin Oldin uxlab bor, men qorong'uda yurmayman. Uyimga kirib olay. Kim gilas qo'ydi bu yerga? Sen qo'yib ketdingmi, пидарас? Meni ko'ryapsizmi? Uxlayotibsan. Oyog'ing osmonda. Bo'ldi, king mana. Xalqim, meni kutinglar. Ammo yaramas imperiyasiga borib kelay. Imperiyasi, ya, o'ch. Muxtoriyatiga borib kelay buni. Qayerdan kiraman? Ha, bo'ldi. Tadam, men keldim. Kerakli narsalar sandiqda ber. Nima kerak o'zi? Kitob kerak, anvil kerak, tort kerak, Qani? qiladigan Qanaqa? kerak. Mana. Yo, o'zim Men olaman. o'zi olay. Yo, o'zimnikida qurib tashlayman. Hop, Bonmeldonniga olamiz kitob. Qani kitob? Kerak bo'lgan. Uni mana yerga qo'yib qo'yaveramiz. Buni nonniga olamiz. Anvil, anvil. Meni zinamda nima qilib yuribsiz? Men ham asahlarim kiyib olay. Sehrlash stoli qurish ishlarini boshlaymiz. 1 2 3 4 1 2 3 bo'ladi. Bittaga adashdim. Hop. Kiyib oldim asaha. Yana bitta qilich olay olmasdan. İyi. Men sandiq olay. Ne? Sandiq qani? Bo'ldi, topdim. Aptingga aytuvdim. Iya. Aptingga aytuvdim dedim. Men senga aptingga aytuvdim deyapman. Aptingga aytuvdim. Yana bir bor ayt. Yana bir bor ayt. Aptingga aytuvdim. Bo'ldi. Endi bularni ichini to'ldirib chiqamiz. Ja to'ldirmasak ham bo'laveradi. Ay, kirkani ham so'qib ko'ramiz. Kirkani ham uruni bor axir. To'g'rimi, boy aka? Keyin mana yana aslahalar solib qo'yishimiz kerak. Basharam qursin. Ey! Ey! Shu qayta oyingga meni qilasan. Ha, bo'ldi. 4 kerak. 4. 4 qani 4? 4 beringlar menga. 4. Endi oltin olma. Bunaqa qilib yotmasdan. Qani oltin olma o'zi? Bitta bilan. Iya, qish qo'yilmaydi, o'lib qolgan. Ha, bo'ldi, topdim. Ha, bo'lmas ekan. Pechenye. Hop, sen xolodilnik quryapsan. Tadam bo'ldi. Mana 100 dan 150 gacha baho ber. Men ketdim. Olay. Rahmat. Endi o'zim imperiyamga tushib olishim kerak. Tushib ketaman. Sakra! Tushdim. Bo'ldimi? Sehrlandimi? O'zing kirasan, Sehrlanib? Sehrlaysan. O'zing kirib. Bo'ldi, sehrladim demak. To'xtab turing. Yana bitta qilich Ya o'g'li. Qilichimni sehrlagan yo'q hali. Kirkam o'g'li. Lapatka. Yaramas creeper! Meni inshootimda nima qilyapsan? To'xta! Sen qonun nomi bilan qo'lga olinding. Chacha, chacha, chacha. Cha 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 cha. Videoni 4 minut bo'ldi. Darrov ya. Da. Kim 4 minut bo'lishga ruxsat berganini haqida bilaman. Bo'ldi. Aslida sehrlanganmi? Yo'q. Oddiy. Men hali davlatimni rivojlantirish bilan bandman. Men hali aslahalarimni sehrlab olishim kerak. Pishdi. Zombili qayoqqa ketdi? Men bo'lmel yo'q qilib tashlayveraman men. Bo'ldi, endi kiyib olsak bo'ldi buni. Bas, o'smadi. Bittala o'sdi. Bu eski versiya, yo'q, men yangi versiya debman. Uy. Targa obsidian solamiz. Ko'kamlashtirish Bedrock ham solamiz. ishlari To'g'rimi, tugallandi. boy aka? Men qayerdan bilaman? Men bu yerda daraxt o'stirish bilan shug'ullanyapman. Qanday zo'r ish bilan shug'ullanyapman. Men o'smaysan, o's. Yana olamiz. Oltin olma. Bo'ldi. Yo'q, bo'lmabdi. Bitta ko'chatlar bor ekan, bir milliontacha. Biz ham O'z. O'z. Bitta qo'yamiz. Yo'q. O'z, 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 o'z. Qanisiz? O'z. Ko'kalamzor. Ha, bo'ldi, sizni ko'rdim. Hamma joyda ko'kalamzor tiryapman. Endi eshik qurish kerak. Meni imperiyamdamisan? Ha. Qayerdasan? Ayt yaramas. Men kirib chiqqan eshik qilib qo'ydim. Yaramas. Meni devorimni buzishga nima haqqing bor? Kirib turaman-da, ye. Ha, bo'pti, vaqtinchaga. Sen ham davlat bo'lgandan keyin oliy ruxsatlarsiz kira olmaysan, qulasan. Qay go'ristonga eshik qurding keyin? Bitta joyga-da. O'z tovuq olaman-da. Yo, topdim. Itdan chiqqan eshigingni. Bunchayin endi bobongisiga o'xshab uzoqqa qurib tashlabsan. Bu yerda eshik nima qilyapti? Menga aytasanmi? Men senga yaxshilik qilsam, sen menga yomonlik qilding. Men aytada qilganim yo'q. Qayerga? Extreme Gaming menga mana shu 16 ga 16 joyga firma qurib bera olasanmi? Bilmayman-da men ferma qurishni. Nima balo qilyapsan? Qandaydir jinni blokdan. O'zi bu blokning nomi nima? Qum. Nima qumdan? Senga. Bu qum emas. Ha. Bu sandstone. Qumni qattiq variant. Tushundingmi? Arada güler güler. Firma qurishni yomon ko'raman. Lekin qurishga majburman. Nima qilamiz endi? Bitta ketmon olamiz. Men hali tomonni bitirganim yo'q, sen charchamaysan. Bitga so'kamiz, mana bu yerga so'kamiz, bitga so'kamiz, mana bu yerga, mana bu yerga, mana bu yerga. Uncha iylaverasiz. Yana hamma yo'g'i iy bo'lgandan keyin iylayman dedinga. O'zing hamma joy iy. Unga men ferma qurdim. Seni xalqing ochlikdan o'latib o'tirishdi. O'zi senda xalq bormi? Men xalq qilmayman-da. Unda o'zingni o'zing himoyalaysanmi? Menga aytchi. Askarlar qanday oladi? Kim bilib olasan? Men o'sha askarlar olishib yuryapman. Endi mana bu yerga suv quyamiz, mana bu yerga suv quyamiz, и mana bu yerga suv quyamiz. Mana bu yerga ham, mana bu yerga ham, и mana bu yerga ham suv quyib chiqamiz. Bo'ldi. Endi suv quyamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bo'ldi. Qorong'i tushdi. Extreme Gaming hali imperiyasini barpo qildi. Sen bayroq o'ylayapsanmi o'zi? Men bayroq qilmayman. Bu imperiyalar emasda. Nima nima? Просто o'zimchalik. Muxtoriyat qurmoqchimisan? Просто zombilardan himoyalagan. Unda muxtoriyat bo'l. Biz davlat o'ynaganimiz yo'q hozir. Minecraft o'ynayapmiz. Nima bo'lsa hamda. Meni просто tak devorimga ulanib ketasan. Bo'ldi. Tushunding? Meni uyim qani o'zi? Bilmayman. Nima bo'lsa bo'lsin, men uyga uxlagan ketyapman. Voy yaramas skelet. Halqim. Eshik yopibman. Uxlaysanmi? O'g'lim, uyim eshigini topib olaymi? Ah. Yana ketmoqman qaranglar. Bo'ldi, top. Zombi. Oh my god, vashim kuchli sehr. Nechisi? Undan 2 ball beraman. Bu sehrga. O'tirib men qolgan. Sen uxlaysan. Divaningni buzib tashlamading. Yo'q. Men oldin kamon savolaymi? Fayda. Xo'pda, hozir uxlayman. Oltin olmayman. Men uxlab oldim. Vay, asamga degansan. Bo'ldi. Men xolodilnigim 100% emas, 50% ishlaydi. Chunki 50% da ovqat yo'q. Skelet, o'l, yonib ket. Bo'ldi. Endi yana bitta kamon olamiz. Yana sandiqada. Men armiya quryapman o'zimga, nima bo'lsa bo'lsin. Yo'q, oldin men armiya tugazish uchun oziq-ovqat qurishim kerak. Meni qilichim qani o'zi? Qayerdan bilaman? Bu vashim katta armiya bo'ladi. Uni tugazguncha o'lib bo'lib qolmasam. Men qilichimni topdim, endi boshqa kimsa qilmayman. Kamonim yo'qotib qo'ydim. Endi ikkalasini ham teqlashim kerak. Oling. Bo'ldi. Buncha choy endi Uyqum olishim kerak. Endi bitta kamonni bo'shataveraman. O'qib olayin. Senga savol. Bizga qo'shilib ketasanmi? Devor tortib yuboraveraymi o'rab? Ha. Ah. O'raveravering. Ana o'raginimgacha sen hech mana firmaga kartochka ekib qo'yarsan. Kartochka qani? Yo'q, kartochka emas, mana unaqa sit bor-ku, mana unaqa. Bo'ldi. Manami? Ha, shu. Bo'pti. Ha. Men ketdim menga. Uyingni topib olsam, ha, bo'ldi, topdim. Nima balo uying? Nima balodan qurilgan to'rtburchak? Qayerga ekishim kerak edi o'zi? Ha, bo'ldi, topdim. O'sha joyi bor. O'zim qilib qo'yganman. Bir ikkita olamiz. O'rash ishlar. Voy deyman, qumlaringni buzib chiqish kerak endi. Buzavering. Bemalol. Keyin do'st hisoblanamizda. Devor ulangandan keyin. Ha, o'zi survayga o'tganimizdan keyin do'st bo'lib urishamizmi axir? Qayerdan bilay, men o'zimni soqchiligim bo'laman. Seni bilmam. Men hozir askar qilishim kerak edi, lekin senikiga devor tortib yuribman. O'yla. Xo'sh, devorni qanchalik kenglikda tortamiz? Mana shuncha kenglik yetib qoladi. Bu firma bizni hamma odamlarimiz, askarlarimizni to'ygizish uchun kerak. Askarlar ham ovqat yeydimi? Ular ko'pincha mol yeydi. Mol? Mol go'shti yeydi. Bu bug'doylar bo'lsa xalq yeydi. Xalq jetilroq hech narsani yemaydi. Yeydi, bitta jetilroq olib qo'ysang, o'sha yerga. O'shani o'zi olishni boshlaydi. Yo'q. Keyin bo'lsa u maxfiy tarzda hamma nimalariga tarqatadi. Biz bu akalar uni ikkinchi qismi to'g'rimi boy aka? Birinchi qismi ovozsiz yozilib qolibdi. Shuning uchun kanalga chiqmaydi. Hajmda ovozsiz yozilgan. Video 26 minut bo'ldi. Yo'q. 30 minutlik video qilib qo'yildik endi. Bo'pti, qolganini o'zimiz ham o'ynayveramiz, to'g'rimi? Telefonda zaryadi ko'pmi? Xo'sh, 92. Meniki bo'lsa 64. Men bo'lsa hali to'liq uyingni o'rab chiqqanim yo'q. Menga ham askar qilib berasiz-da. Agar men yasasam askarni senga menga bo'ysunadigan bo'lib qoladi. Shuning uchun sen yasaysan. Menga o'rgatib qo'ysiz bo'ldi. Senga qanaqa askar kerak? Shu uyingni qo'riqlab o'tiradiganmi yoki orqangdan doimiy yuradigan qo'riqchimi? Orqamdan yuradigan qo'riqchi. Ya, yomonsib ketgan. Sizchi qaysi birini tanlaysiz? Men ikkovini ham, xalqimni ham himoyalaydi. Menga ham ikkovini ham qilib beravermadingiz. Qilavermaymanmi? Yoki u shu yerda burchak bor-ku, shu yerga o'zingni xalqingni tuz. Qiynalaman men. Men 2 daqiqa. Siz endi men yo'qligimda siz endi qilgansiz. Yo'q, mana jitillarni soladigan uchasi bor-ku, o'shani qur deyapman. Shu xalqing bo'ladi. Oson tuzamizmi birga? Tuzsa kerak. Oldin bo'lsa men devorni qurib, devorni olib tashay. Ishqilib askarlaringiz menga tashlanib qolmaydimi? Tak что sen meni urmaysan, men seni urmayman. Agar bitta ursam, seni o'ldirmaguncha qo'ymaydi u askarlar. To'xtatib ham olmaydi. Jitilmi askarlar? Bo'ldi. 2 bo'ldim hammasini. Endi bilganingni qil. Qo'y belim. Qani men sizni uylaringizni biz qani o'zi siz? Ko'zim ko'ryapti, mana turibdi. Olmasdan. Sizni uyingizga bitta kirib chiqaylikchi. Hech balosi yo'q. Oddiygina. U meni axlat qutim. O'zi eshigi qani? Jitillar tomonda. Ha, bo'ldi, topdim. O! O. O'chib qolibdimi? O'chib qoladi-da, hech balo solganim yo'q. Hammasini qaynatib bo'lgan. Agar elektron pech kerak bo'lsa, kelaverasan. Menga halginaqa narsa kerak, ana unaqa. Mana u. Qarang, mana u. Bitta bo'ladi shu. O'zim qurib beraman hozir uni tugatib olay. Sen boshqa ish bilan shug'ullan. Deylik, mol tiriltir, molga uy qur. Molxona qur. Yo'q, men unaqani qidirishim kerak. O'shani men chiroq qilib olaman. Так. Bunimidi? Yo'q. Bu Meni emas ham ekan. aytdi. Ha, bo'ldi, topdim. Men ko'ruvdim-da. Men topib berdim. Ana uyingga qara. Bitta blok tushib qolgan. Qani endi u dastak bo'lmay o'lgir. Bu devorni buzguncha umrim ketadi-yu. Bo'ldi. Bo'ldi, sizni yuzasini ko'rdim. Yondim. Tagachi? Ha, Redstone blok bor-ku. ha. Shuni qo'yib turib ustiga qo'ysang doimiy yonib turadi. Ha, menga shu ya. Shu qulay. Sen undan ko'ra menga yordamlash. Mana u Hozir. devorni qirolmayapman. Hozir. O'zim qurgan devorni o'zim buzyapman. Qolgan buzib olarsan, ozgina joy qoldi-yu. Buzib olarsan? Mana shuncha joy qoldi. Buzib tashlaysan. Hop. Fermani bitirding. O'syaptim. Endi. Bo'ldi. Ketdim men endi. Bularni men mana bu yerga qo'yib qo'yishim kerak. Hali o'qlar solib chiqishim kerak. Extreme Gaming baqa kelib borasan. Xayrlashib tashlashimiz kerak. Video 31 minut bo'ldi. Yo'q, e? Endi xayrlashmasak bo'lmaydi. Qanisi, sizni topib olayin oldin. Uyimni eshigini oldidaman. Yo'q. Jitillarni Bo'ldi, oldidaman. ko'rdim. Mana pastga tushyapman. Kel. To'xta. Kel, oldimga. Ana skeletni o'ldir. Qani? O'tyapti. Qani? Ha, bo'ldi, o'ldi. Baqa qara. Qani? Bo'ldi, qaradim. Xayr do'stlar, sog' salomat bo'linglar. Extreme Gaming xayrlashib tashla. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Extreme Gaming kanali bo'ldi. Bizda ham kechqurun tushmoqda. Biz endi survivalda, ya'ni kreativda keyingi kungacha biz kuchayib olishimiz kerak. To'g'rimi, boy aka? Da. Biz o'zimiz bilan sherik bo'lamiz, shuning uchun. Unda xayr do'stlar.